Cihangir'in liseden kırkışta orasında muhakeme kılınmıştı. Yani o yatıp oynayacak kendi. Harazm'da milli medeniyet var, çengek oyunları var. Şimdi acayip koştan adamıza o kadar çengek bulup kalıp yıkılışı mümkün, öz heykeli içeri kılışı mümkün. Şunun obrazını verirdi. Birinciler. İkinciler. Cihangir koşuk açıp durup olmasa toyda, üstünden pul saçkan adamlar olsa. Cihangir açıp durdu. Ulan yanına var pulan tilencilik kılmaz mı? Ulan koştan zavuklanıp, şu koşukuna tesir, yakışır, keyfiyatını tıklayan için de minnettaş kılıp pul verip durdular. Kandakılı bu Cihangir günahkar buluşu mümkün mü? Bu şunu muhakeme kılıp durduğun adamla. Çengek, öz milli medeniyeti bilmeyen adamlar medeniyetsiz hepinlerdi. Cihan giremez. Madaniyatlilarga atvet. Jahongir Otajonov litsenziyasi olib qo'yildi. Shu vaziyatga o'z munosabatimni bildirib o'tish insoniylik burchi deb bildim. Munosabat tok-shousida adashmasam boshlovchi Jahongir Otajonovning to'ydagi roligini ko'rib, kim bu o'zi degan savoliga javob. Birinchidan, Jahongir Otajonov hech kim tanimaydigan bloger xayriya konserti o'tkazib berish mavzusidagi murojaatiga 1,5 soatda ha deb javob bergan inson. Ikkinchidan, hech qanday gonorarsiz 100% xayriya konsertiga rozilik bergan inson. Uchinchidan, o'zi Turkiyada bo'lsa ham, aynan mana shu konsert uchun Turkiyadan Xorazmga kelgan inson. To'rtinchidan, bu xayriya konsertidan 50 million pul bolalar poliklinikasiga o'tkazilishiga sababchi bo'lgan inson. Beshinchidan, nafaqat Xorazmda, balki boshqa viloyatlarda ham bepul xayriya konserti o'tkazib berishga tayyorligini aytgan inson. 6-dan. Har oyda o'zining 1 milliondan ortiq obunachisi bor Instagram ijtimoiy tarmog'ida yordamga muhtoj oilalarni qo'yib boruvchi inson. Bir misol Jahongir Otajonov va bir qancha blogerlarimiz qo'ygan yordamga muhtoj go'dakka 450 ming rubl pul yig'ilgan. Bu esa 6 ming dollardan oshiq pul bo'ladi. Hurmatli munosabat tok-shousi ijodkorlari, nimaga Jahongir Otajonovning litsenziyasini olib qo'yishni talab qilishdan va madaniyat haqida gapirishdan oldin yuqoridagi ma'lumotlarni ommaga ko'rsatmadingizlar? Mana bugun siz madaniyatli insonlar nomidan gapiruvchi tok-shou boshlovchisi. O'zbekistonning eng mashhur san'atkorlaridan kimmi Xorazmga olib kelib, bepul eslatib o'taman, xayriya konserti o'tkazib bilasiz. Agarda madaniyatsiz Jahongir Otajonov konsertidan 50 million pul tushgan bo'lsa, xalqimizda madaniyatli insonlar ko'pligini inobatga olsak, siz 1,5 milliard pul o'tkazib berishingiz aniq. Biz hech nimani tushunmaydigan blogerlar va tashkilotchilar 2 oyda hammasini qildik, sizdek mashhur va professional boshlovchiga esa 1 oy ham yetsa kerak. Xorazmda qachon kutaylik? Bugun 14 oktyabr post yozayotgan vaqtim 18:00. Madaniyatsiz Jahongir Otajonov 1,5 soatda javob bergan. Sizdek madaniyatli insonning reaksiyasini ham bir ko'raylikchi. Yuqoridagi takliflarim aynan munosabat tok-shousi ijodkorlari va boshlovchisiga. Samarqanddagi to'yga xuddi xayriya konserti singari 3 oy bo'ldi. Nimaga bu ikki voqeani ham emas, bittasini ommaga ko'rsatdingizlar? Bugun yoshlar oldida katta tanlov, yoki xalqqa xizmat qilib madaniyatsiz bo'lasiz, yoki studiyada turib olib gapirishda tengsiz madaniyatli insonga aylanasiz. Men o'z tanlovimni qildim. Men madaniyatsizman. Sizchi? Tokshouchilar, sizlarni konsert bo'yicha taklifimni e'tiborsiz qoldirishingiz ham javob deb qabul qilinadi. Madaniyatlilarni obro'sini putur yetkazmaydigan javob va harakatlarni sizlardan kutib qolamiz. E'tibor uchun rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Bugungi murojaatim shundan iboratki, xabaringizlar bo'lsa, oxirgi paytda shu Allohning xohishi sinovi bilan og'ir xastalikka uchragan yurtdoshlarimizni ma'lumotlarini profilimda qo'yib turaman. Bundan menga hech qanday og'irlik yo'q, sizlarga ham malol kelmaydi deb umid qilaman. Shu aytmoqchiligim shu kasal yurtdoshlarimiz uchun u yozda Xorazmda qilingan xayriya konsertiga o'xshagan boshqa viloyatlarda ham tashkilotchilar xayriya konsertlari qilib murojaat qilsa, men qilib beraman. To'g'ri, bu konsertdan tushgan pul balki u dorilarni bir uchquniga ham yetmasu, lekin maylide xanna Alloh baraka bersa, balki shu sababchi bo'lib bizni shular ham bir qismiga tuzalib ketar degan umidda chiqib o'tdim.
shu konsertga keladigan muxlislarimiz ham konsert ko'rishadi, pul to'lasa ham shu birovni dorisi uchun to'laydi, savobga qoladi deb o'ylayman-da. Jahongirga agar litsenziyangizni olib tashlasa nima qilasiz deb savol bergan. Jahongir ularga kinoya tarzda kerak bo'lsa oling, sizga kerak bo'lsa deb ularga javob qilgan. Bu ularga muxlislarga qilgan javobini asos qilib O'zbek konserti Jahongirni litsenziyadan mahrum qilib o'tiribdi. Nahotki shunday farosatli odam o'tiribdi. Bir muxlislarga aytilgan gapni o'ziga taalluqli qilib noqonuniy uni litsenziyadan qirqib o'tiribdi. Buni o'rniga O'zbek Navo bunday talantli ijrochilarni viloyatlarga yuborib, katta katta stadionlarda konsert qo'ydirib, o'zimiz O'zbekistonni byudjetiga pul tushirsa bo'lmaydimi? O tushgan pullardan talantli odamlarni chiqarib, ularni qo'llab-quvvatlab dunyoga chiqarsa bo'lmaydimi? Jonli ijrochilarni rivojlantirish o'rniga bu jonli ijro qiladigan odamlarni qirqib o'tiribdilar. Nima qilib o'tirganlar, o'zlari xabari bormikan bularni?